bu videoyimiz endi AdSense mavzusi to'g'risida bo'ladi AdSenseni qanday qilib ochish va youtubega qanday e qilib bog'lash to'g'risida bo'ladi oldingi videolarimizda youtube monetizatsiyasi to'g'risida gapirdik uni qonun qoidalari endi shu youtubedagi kanalimizni etsensega qanday qilib ulasak bo'ladi U AdSense o'zi nima degan savollarga sekin javob beramiz Xo'p, mana google AdSense deb yozsak googledan o'zi google AdSense birinchida chiqadi shunga kiradigan bo'lsak mana hop bu yerda har xil o'sha menyulari bor lekin bizga kerak <laughs> bo'ladigani get started ya'ni birinchi marta boshlayotganlar uchun ingliz tilida bu o'zi avtomatik ketdim. Yo'q. hop biz kecha endi biz kirib olishimiz kerak o'zimizni akkauntimizga kecha ochgan akkauntimizga kirib olamiz endi biz hozir o'zimizni akkauntimizga kirib olishimiz kerak o'sha kecha googledan ochgan akkauntimizga test uchun deymizda adashmasam uchta bir gmail.com oldu. Hop ondan ki Hop test için parolamız yalamız. Hop bu soru yaptı ki hop e, uh, account yine ama yani numara nomerni kiritganmiz bu yerga telefon nomerni va e, e, elektronniy pochta ham qo'shib qo'ysammi deyapti yo'q qo'shmaymiz shuning uchun kirib ketdik mana yani, youtubega ke kirdik xudo xohlasa o'zimizni kanalimizga kirdik endi yani, o'zimizni kanalimizga kirish uchun mana degan joyga kiramiz mana kanalimizga kirdik yani, endi yani, yani, google nga ki kiradigan bo'lsak bu yerda mana birinchi sign up degani bu e, registratsiya qilish degan ma'noni bildiradi bu yerga o'zimizni akkauntimizni yozamiz test uchun deb turib bir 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 gmail nuqta com va bu rof say deyapti ya'ni bu yerga aytyaptiki e, o'zingni veb saytingni ssilkasini tashla endi bizda veb sayt emasu shu youtubedagi hop kanalimizni ssilkasini tashlaymiz i tashlab ya'ni bu yerda kopirovat qildim kopirovat qilib turib ctrl c bilan kopirovat qilib oldim yoki mana bu yerda yozib turib bu yerga tashladim ctrl v yoki past deb turib ho'p e, ikkalasini kirgizganimizdan keyin bu yerda atsensdan e, kerakli foydali informatsiyalarni olib turmoqchimisan deydi deb so'rayapti va bu yerda ha yoki yo'q biz endi bizga kerak emas shuning uchun no ne belgilaymiz ho'p endi bu yerda biz u kanalimizni ishlatmadik ya'ni biz bu kanalni hozir ishlatmadik chunki bu kanalda hozir maza tayyor emasligi uchun hali bizni qabul qilmaydi qabul qiladigan paytda o'sha şey, mingta obunachi to'plab to'rt ming soat ko'rilgandan keyin xuddi shu narsalarni takrorlasanglar tnd akkaunt ochasizlar va ochganinglardan keyin hop mana tepada turibdi уже informatsiyamiz biz kiritgan bu yerda boshqa veb saytni ssilkasini berdim boshqa veb saytim borligi uchun o'zimni haqiqiy veb saytimni berdim bu yerda boshqa kanalnikini ham ishlatsa bo'ladi chunki hali bu veb saytga ochilmaganda qolganlariga ochilib bo'lganligi uchun bitta akkaunt bitta kanalga har xil akkauntni ulab bo'lmaydi etsen faqat bittani ulanadi shuning uchun hozir veb saytimga ulayapman endi yani bu yerda davlatni tanlash degan narsa turibdi yani endi shu yerda juda e'tiborli jihati uh, youtubeda pulini olmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar youtuben pulini olishda o'zbekistonda umuman ilojisi yo'q chunki uh, youtube bizni o'zbekistonni banklariga pul jo'nata olmaydi bizni o'zbekistonda bank sistemasi youtube atsense platformasiga tushmaydi ya'ni hisob raqamlarini kirgizadigan joylari mos kelmaydi hop yaqinda shu tajribadan o'tdi o'zbekistonga chek jo'natishdi citи bank orqali city bankni chekini o'zbekistonda chiqarib bo'lmadi ikkita uchta bankka borildi shaxsan o'zim bordim borib turib o'sha bankni valyuta bo'limiga uchrab turib shu chekni chiqarmoqchi bo'ldim o'sha miraziz ahmedov blogerni cheki edi harakat qilib ko'ray qanaqa qilib chiqarsa bo'larkan tajribani o'tkazib ko'raman dedimda de, borsam bankdagilar aytdiki buni chiqarib bo'lmaydi biz bizni qo'limizdan kelmaydi boshqa bankka boring dedi shunaqa qilib ikkita uchta bankka bordim va keyin bank aytdiki markaziy bankka telefon qiling respublikanskiy ya'ni respublika markaziy bankiga telefon qiling dedi u yerga telefon qildim u yerda ham valyuta bo'limiga telefon qilganimdan keyin chek qandayligini so'radi mendan qayerdan kelgani aytdim google kompaniyasidan keldi youtubedan pul olasiz lekin google kompaniyasini shotidan keladi sizga google shotidan keldi city bank amerikaning city bankidan keldi chekni kodi bunaqa bunaqa buna deb aytib berdim ular aytdiki o'zbekistonda hali amerikaning hech qaysi banki bilan chek borasida shartnoma qo'yilmagan chek borasida shartnoma qo'yilmaganligi uchun siz umuman hech qaysi bankda o'zbekistonni hech qaysi bankda pulingizni yechib ololmaysiz demak sizni bank shotingizni kirgizib bo'lmaydi sens va chek chek keladigan bo'lsa chekni ololmaysiz ho'p endi uchinchi yo'li sizda boshqa davlatni bank shotini boshqa davlatni adresini yozishingiz kerak bo'ladi boshqa davlatni shotini boshqa davlatni bank shotini yozish uchun siz o'sha davlatga chiqib turib o'ziz yoki o'sha yerda yashaydigan bo'lsangiz o'shani ishlatsangiz bo'ladi o'zbekistonda turib qiladigan bo'lsangiz o'sha davlatda ya yashaydigan biron bir tanishingiz yoki qarindoshingiz bo'ladimi shuni informatsiyasidan uh, foydalansangiz bo'ladi ho'p uh, qaysi davlatlar bo'ladi deydigan bo'lsa rossiya bo'ladi misol uchun amerika janubiy koreya yoki yokio uh, avstraliya yaponiya undan uh, keyin uh, turkiya bo'lishi mumkin va uh, yevropani uh, boshqa uh, bir davlatlari germaniya italiya ispaniya shu so, davlatlarda bo'ladi shu surivojlangan katta davlatlarda ularni da bank sistemasi bilan ishlaydi ho'p shularni informatsiyasini kiritish uchun boshida siz davlatni tanlaysiz o'sha ta'kidlab o'tganimdek o'sha tanishingiz yoki o'ziz yashaydigan davlatni tanlab ho'p misol uchun men oldinlari yaponiyada o'qib yaponiyada foydalanganim uchun yana yaponiyani kiritaman bu yerga yaponiyani kiritadigan bo'lsam endi mana o'sha tildagi o'sha davlat tilidagi youtubeda qonun qoidasi chiqyapti menda mana har xil irogliflar shunaqa narsalar shuni yapon tilida o'qib chiqishim kerak lekin ingliz tilidagisini bilganim uchun qabul qilyapman ha men o'qidim va bu narsalarni aksept qilaman ya'ni roziman согласение degan ma'noni bildiradi shu narsani belgilayapman shuning uchun siz ham o'zizni rus tilida qilasizmi ingliz tilidami yoki turk tilimi karis tilimi qiladigan bo'lsangiz shu narsani o'qib chiqing yo bo'lmasam yana boshqa страница ochib turib o'sha ten qonun qoidalarini o'qib chiqsangiz bo'ladi endi yani bu yerda create account deb turibdi de. ya'ni akkauntni ochamiz bu yerda mana google ham ochildi bizga qanday qilib foydalanish to'g'risida so'rayapti op boshlaymiz deymiz endi bu yerda so'rayapti individualniymi yoki biznesmi agarda siz oddiy bir shaxs sifatida ochayotgan bo'lsangiz agarda o'quv markazingizni ochayotgan bo'lsangiz ham yoki bir biznesingiz to'g'risida qilayotgan bo'lsangiz ham individualьni belgilaganingiz ma'qul agarda siz korporatsiyani nomidan bir kompaniyada ishlab turib o'shalarga litsenzi ochib berayotgan bo'lsangiz endi biznes tanlaysiz lekin oddiy xususiy tadbirkor biznesmen shunaqa bo'ladigan bo'lsa individualni tanlaganingiz ma'qul keyingisia ism ismingiz yoziladi mana nurmuhammad ismoilov adres endi adresni e, adresimni yozaman Xo'p, birinchi adresga majburiy bu yozish e, kerak bu yerga adresni yozayotganda e, men blur qilib qo'yyapman lekin chunki bu adresni adres shaxsiy ma'lumot bo'lgani uchun bu, yani bu ne, blur qilib qilyapman lekin bu birinchi adres liniyasiga ko'changizni va zdaniyani nomini yozasiz zdaniyani nomerini hop keyingisiga o'sha birinchi qatorga sig'masa ikkinchisiga yozsangiz bo'ladi yani, endi uchinchisi mana city degani shahar endi yani, bu shaharga buni yoan ikkita yozilib ketdi prefekturani endi o'sha viloyatni tanlashim kerak viloyatni tanladim postal kod ya'ni bu pochtani kodi ho'p pochtani kodlarini yozyapman bu informatsiyalarni hozirda blur qilib qo'yyapman endi o'zinglar har bitta odam o'zini informatsiyasini o'zi kiritadi ho'p jo'nat dedi hop jo'natildi a endi bu sizlarda chiqmaydi chunki men hozir aytganimdek youtubeni emas veb saytimni qilganim uchun linkani ssilkasini tashlaganim uchun bu yerda shu kodni kiritsang deyapti etsens kodi chiqadi deyapti mana tepada ko'rsatib turibdi shu kodni joylashtirsang reklama o'sha yerda paydo bo'ladi deyapti hop menga bu kerak emas lekin bo'ldi ko'chirdim deb qo'yyapman hop bu yerda aytyaptiki sizlarda ham xuddi shunaqa narsa chiqadi biz seni saytingni ko'rib chiqamiz deyapti ya'ni siz tsens ochganinglarda sizlarni ham kanalinglarni ko'rib chiqadi ko'rib chiqishga vaqt ketadi hop bu yerda ikki hafta deyapti ikki haftagacha cho'zilishi mumkin yoki bir necha kunda bo'lishi mumkin deyapti o'sha ikki uch kun yoki to'rt besh kunda maksimum odatda bo'ladi agarda kanalingizda muammolar yo'q bo'lsa har xil keraksiz yomon narsalarni qo'ymagan bo'lsangiz va informatsiyalarni kerakli qilib kanal to'g'risidagi informatsiyalarni yozib qo'ygan bo'lsangiz unaqa uzoq vaqt olmaydi va аккуратный официальный ko'rinishi kerak kanal iloji boricha o'yin kulgi o'ta qo'pol qilib aytganda bachkana yoki keraksiz narsalar har xil professional bo'lmagan narsalarni qo'yib tashlagan bo'lsangiz ham u cho'zilishi mumkin bu bilan yo'q bo'ladi demaydi просто cho'ziladi ya'ni sizni aniqroq tushunib olish uchun kanalingizni ko'proq vaqt ketib qoladi agar hamma narsa аккуратный o'z joyida tartib bilan bo'ladigan bo'lsa hech qanaqa muammo bo'lmaydi hop shu bilan bo'ldi mana esensni ochdik Uh, adsense ochib turib o'zimizni youtube kanalimizni ulashni o'rgandik ssilkasini tashlab turib o'sha undan keyin qonun qoidalar o'sha e, davlatda belgilashni ko'rdik davlatni tanladik va davlatdan keyin o'zimizni adresimizni kirgizdik undan keyin uje jo'natdik endi mana adsense bizni akkauntimizni ssilkasiga kirib turib o'sha kanalni ko'rib turib keyin bizga google etsensi ochib beradi endi keyingi uh, videoymizda tsens reklamalarda bloklaşni düşündirip ötem